O'zbekiston tashkilotimizning asosiy hujjati bo'lgan istiqbollar 2025 ijrosini sarhisob qilishni qo'llab-quvvatlaydi. Hozircha ishga solinmayotgan katta imkoniyatlarning chuqur tahlili asosida tashkilotimizning kelajakdagi ustuvor soha va tarmoqlarini belgilab beruvchi iqtisodiy hamkorlikning strategik maqsadlari 2035 konseptual hujjatni ishlab chiqish vaqti keldi deb hisoblaymiz. O'tgan yili mamlakatlarimiz o'rtasidagi savdo ko'rsatkichlar 85 milliard dollarni tashkil etdi. Bu tashkilotga a'zo davlatlar umumiy tashqi savdosining atiga 8% demakdir. Bu juda oz. Afsuski, imtiyozli savdo bitimini tuzish bo'yicha ko'p yillik urinishlar kutilgan samara bermayapti. To'siqsiz savdoni shakllantirish yo'lida hali hamon ko'plab cheklov va muammolar saqlanib qolmoqda. Bu holatlarni ochiq tan olishimiz va uni ijobiy tomonga o'zgartirish uchun vaziyatga yangicha qarash bilan yondashish albatta kerak deb o'ylaymiz. Shu munosabat bilan ekspertlarimiz tomonidan ishlab chiqilgan iqtisodiy hamkorlik tashkiloti doirasida savdoni soddalashtirish to'g'risidagi bitimni qabul qilishga chaqiraman.